Assalomu alaykum. Yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsolidir. Qurolli kuchlarimiz tashkil etilganligining 32 yilligi aynan shu shior ostida kutib olinmoqda. Bu bejiz emas albatta. Chunki bugun milliy armiyamiz saflaridagi o'g'lonlarning professional tayyorgarligi yuksak, ular ona vatanni doimo himoya qilishga shay. Shu bois ham xalqimizning mart va jasur harbiy xizmatchilariga bo'lgan ishonchi baland. Mana shunday azamatlarning xizmat faoliyatidan so'zlovchi vatanparvar ko'rsatuvi yana efirda. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, Yoshlar siyosati va sport vazirligi hamda O'zbekiston huquqni muhofaza qilish organlarining qo'l jangi federatsiyasi tashabbusi bilan 27 dekabr kuni Toshkent shahridagi Yunusobod sport majmuasida 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni hamda o'z vazifasini bajarish chog'ida qahramonlik va jasorat ko'rsatib halok bo'lgan harbiy xizmatchilar va xodimlar xotirasiga bag'ishlangan qo'l jangi bo'yicha xotira turniri bo'lib o'tadi. Unda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tarkibiga kiruvchi vazirlik va idoralarning harbiy xizmatchilari va xodimlaridan iborat eng kuchli va sara sportchilar kim kuchli ekanligini aniqlaydi. Muxlislarni xotira turniriga taklif etamiz. Prezidentimiz Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondonining tegishli farmoyishiga ko'ra, Qurolli kuchlarimiz tashkil etilganligining 32 yilligi va Vatan himoyachilari kuni mamlakatimizda keng nishonlanmoqda. Qutlug' sana munosabati bilan joylarda madaniy, ma'rifiy, harbiy, vatanparvarlik tadbirlari tashkil etilyapti. Ularda ayniqsa yoshlar milliy armiyamiz saflarida bugun sadoqat bilan xizmat qilib kelayotgan o'g'lonlarning azmu shijoatidan kuch olmoqda. Sharqiy harbiy okrugida o'tkazilgan ana shunday tadbirlar mingdan ortiq farg'onalik o'g'il-qizlarni bir manzilda jamladi. So'z olganlar armiyaning kuch-qudrati nafaqat zamonaviy qurol-aslahalar, harbiy texnikalar bilan, balki uning saflaridagi sadoqatli, sodiq vatan posbonlarining jangovar shayligi, professional tayyorgarligi bilan ham belgilanishini ta'kidladi. Yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan sifatli foydalangan inson albatta ko'zlagan marrani zabt etadi. Bugungi tadbir ishtirokchilari ham ana shu yo'lda, ya'ni yurt taraqqiyoti, jamiyat rivojiga munosib qo'shish va chin farzandlik burchini ado etishdir. Armiya hayot maktabi ekanligini bugun to'la-to'kis anglagan yoshlar o'z taqdirlarini ana shu sharafli kasb bilan bog'lamoqda. Bugun biz maktabimiz bilan harbiy qismga tashrif buyurdik. Bu yerda biz ko'plab qurol-aslahalarni, ko'rgazmalarni ko'rib tomosha qildik. Turli xil orkestr jamoalarini, tomoshalarini va qo'l jangi ko'rinishlarini, namoyishlarini ko'rdik. Bularning ichida menga eng yoqqani qo'l jangi chiqishi bo'ldi. Bu akalarimdan ruhlangan holda men ham kelajakda vatanimga o'z hissamni qo'shishni niyat qildim. Haqiqatan ham qurolli kuchlar saflarida turib, vatan tinchligini asrash va avaylash uchun azamatlar bor g'ayrat va imkoniyatlarni safarbar etayotgani, ayniqsa uni bosib kelayotgan o'g'il-qizlarga ham kuch bermoqda, ham ertangi kunga ishonch bag'ishlayapti. Tadbir davomida yurt o'g'lonlarining turkum chiqishlari ham namoyish etildi. Harbiy qism bo'ylab uyushtirilgan sayohat esa maqsadlari aniq, rejalari sari dadil odimlayotgan yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Xalq va armiya birdamligini ta'minlashga xizmat qiluvchi bu kabi tadbirlar Mudofaa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida ham tashkil etildi. Mamlakatimizda boshqa sohalar singari milliy armiyamizda ham amalga oshirilgan islohotlar harbiy xizmatchilarning xizmat faoliyatlarini samarali olib borishlari uchun qulayliklar yaratilgani e'tirof etildi. Yoshlarning qiziqishi tobora oshib borayotgan harbiy kasbning sharafligi va mas'uliyati xususida ham fikr almashildi. Mana bugun biz Yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati va yuksak g'urur sadoqat timsolidir nomli tadbirda ishtirok etmoqdamiz. Tadbir juda ham ajoyib bo'lib o'tmoqda. Armiya hayoti bilan unchalik ko'p tanish emasdim. Aloqa harbiy institutiga tashrif buyurganimizdan keyin biz bo'limlar bilan va Jaloliddin Manguberdi, Amur Temur hayotiga oid ko'plab buyuk sarkardalar hayotiga oid ma'lumotlar bilan tanishib chiqdik. Qalbdan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar qalblarni o'ziga maftun etadi. Tadbirning badiiy qismida ham yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashish maqsadida vatanni, sadoqat va muhabbatni tarannum etuvchi navolar ijro etildi. Sahna ko'rinishlarida jonlantirilgan tarixiy shaxslar, simolar ayniqsa kechani fayzli o'tishda muhim ahamiyat kasb etdi. Amir Temur Qorag'on farzandimiz. تا
Toshkent harbiy okrugining harbiy xizmatchilardan tashkil topgan vatanparvarlik karvonining navbatdagi manzili Toshkent viloyati Piskent tumani bo'ldi. Aytish kerakki, o'tkazilgan tadbirda yurt o'g'lonlarining jasoratini, matonat va shijoatini, yurtga sodiq farzand o'laroq g'ayratli bo'lish kerakligini guvohi bo'lgan o'g'il-qizlarning ushbu sohaga mehri va qiziqishlari yanada ortmoqda. Harbiy orkestr jamoalari tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, ayniqsa piskentlik yoshlarning ko'nglini yanada xushnud etgan bo'lsa, harbiy xizmatchilarning kuch-g'ayrati, tezkorligi va jangovar shayligiga ular tomonidan bajarilgan qo'l jangi elementlari orqali guvoh bo'lishdi. Albatta, vatanga xizmat oliy fazilatdir. Ushbu fikrlar tadbirda ishtirok etgan keng aholi, ayniqsa yoshlar qalbidan chuqur joy oldi. Yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsolidir. Ushbu shior O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtida o'tkazilgan harbiy vatanparvarlik tadbirida yangradi. Keng jamoatchilik vakillari, san'at va madaniyat namoyandalari, harbiy xizmatchilar hamda o'quvchi yoshlarni o'zida birlashtirgan tadbirda so'nggi yillarda olib borilayotgan islohotlar sabab milliy armiyamizning jangovar salohiyati, kuch-qudrati bir necha barobarga oshgani faxr bilan tilga olindi. Uning saflarida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarning jasorati, martligi, vatanga bo'lgan sadoqati uni bosib kelayotgan yoshlarga o'rnak bo'layotgani e'tirof etildi. Tadbiri juda ko'taringi ruhda, a'lo kayfiyatda o'tmoqda. Harbiylarni shu o'quv bilim yurtidagi bir kunlik hayoti bilan tanishdik. Bularga juda ham havas qildik. Vatanga bo'lgan muhabbat bizda yanada kuchaydi, yanada uyg'ondi. Yozuvchi va shoirlarning ashorlari, san'atkorlarning kuy-qo'shiqlari barchaga ko'taringi kayfiyat bag'ishlagan bo'lsa, kursantlarning ko'rgazmali chiqishlari qatnashchilarda iliq taassurot qoldirdi. Samarqand viloyatida joylashgan markaziy harbiy okrugiga qarashli harbiy qismlarning biridagi tadbir faxriy qorovul chiqishlari bilan boshlandi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, bugun Mudofaa vazirligining harbiy qism va muassasalarida o'tkazib kelinayotgan ochiq eshiklar kuni doirasidagi tadbirlar o'zini shu yurt taraqqiyotiga mas'ul deb bilgan o'g'il-qizlar uchun ayni muddao bo'lmoqda. Ular harbiy xizmatchilarning xizmat faoliyatidan tortib, azamatlarning jasorati va chin farzand o'laroq burchiga hamisha sadoqatli ekanliklaridan kuch olmoqda. Tashkil etilgan o'quv joylarida harbiy kasbga mehr qo'ygan yoshlar qurol-aslahalar imkoniyatlari xususidagi ma'lumotlarga ega bo'ldi. Xalqimizda tarixiy xotirasiz kelajak yo'q degan ibora bor. Bugungi tadbirda ham bu o'z isbotini topdi. Yoshlar bilan tarix muzeyi bo'ylab sayohat uyushtirildi. Ota-bobolarimizning jang va jadallarda qo'lga kiritgan g'alabalari, qahramonliklari, sarkardalik mahorati va davlatchilikni barpo etishdagi sa'y-harakatlari xususida suhbat qurildi. Uch avlod uchrashuviga ulanib ketgan tadbirda ishtirok etgan nuroniylar samarqandlik yoshlar bilan o'zlarining boy hayotiy tajribalarini o'rtoqlashdi. Xullas, muloqotlarda maqsadlar, rejalar o'rtoqlashildi. Fikr-mulohazalar yuritildi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugida tashkil etilgan tadbirda Qarshi shahar 1-sonli ixtisoslashtirilgan maktab-internati o'quvchi yoshlari harbiy xizmatchilarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Uchrashuvda ta'kidlanganidek, jamiyatimizda hukm surayotgan tinchlik va osoyishtalik, millatlararo totuvlik, el-yurt ravnaqi yo'lida amalga oshirilayotgan ezgu ishlarning mustahkam asosi bo'lib xizmat qilmoqda. Qo'lga kiritayotgan yutuqlarimizda bugungi zamon talablariga mos tarzda shakllantirilgan qurolli kuchlarimizning munosib hissasi bor. Okrug shonli tarixi muzeyiga sayohat, yoshlarda harbiylar hayoti, faoliyatiga oid ko'plab ma'lumotlar olish imkonini yaratdi. Tadbir doirasida harbiy xizmat, sharaf va mas'uliyat mavzusida uch avlod uchrashuvi ham tashkil etildi. Hayotiy hikoyalar, sohaga oid qiziqarli ma'lumotlar asosida kechgan uchrashuv yoshlar uchun taassurotlarga boy bo'ldi. Albatta, yoshlarimizning vatan himoyachilari, yurtimiz posbonlari bilan yaqin muloqotda bo'lishi ularning qalbida vatanparvar hissini oshiradi. Erta tongdan Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanidagi ko'chalar uzra harbiy orkestr sadolari yangradi. Yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsoli ekanligini bugun yurtdoshlarimiz qalban his etmoqda. Yig'ilganlarga ko'tarinkilik baxsh etilgan tadbirda harbiy xizmatchilar tomonidan martlik va fidoylikka yo'g'rilgan kuylar ijro etildi.
Toshkent viloyatining Zangiota tumanida joylashgan Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qismda ham armiya jasorat, matonat va bilim maskani shiori ostida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. Harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishgan o'g'il-qizlar armiyaning chinakam hayot maktabi ekanligiga yana bir bor amin bo'lishdi. Shu kuni rahbar va yoshlar uchrashuvi ham bo'lib o'tdi. Unda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar va o'zgarishlar xususida so'z bordi. Sharqiy harbiy okrugga qarashli harbiy qismlarning birida qo'l jangi sport turi bo'yicha harbiy qism komandiri sovrini uchun musobaqa o'tkazildi. Unda sportga oshno bo'lgan yoshlar o'zaro kurash olib bordi. Birinchilik uchun kurashayotgan ishtirokchilar haqiqatan ham bahslarga jiddiy hozirlik ko'rgani, ularning raqiblariga berayotgan aniq va kuchli zarbalarida ham o'z aksini topdi. Harbiy xizmatchilarning farzandlari o'rtasida tashkil etilgan mazkur musobaqa yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish barobarida ularni o'z maqsadlari sari dadil odimlashlariga o'rgatish bilan ham ahamiyatlidir. Shunday qilib bellashuvlar so'ngida eng kuchlilar aniqlandi va munosib rag'batlantirildi. Muay Thai sportri bo'yicha harbiy qism komandiri sovrini uchun Mudofaa vazirligiga qarashli qo'mondonlikning Farg'ona viloyatida joylashgan harbiy qismida o'tkazilgan musobaqa ham ishtirokchilarning jismoniy tayyorgarligini chin ma'noda sinovdan o'tkazdi. Muay Thai sport turi bo'yicha bahslarga kirishgan yoshlarni nimalarga qodir ekanini yuzaga chiqardi. Bellashuv haqiqatan ham shiddatli kechdi. Aniq tezkor zarbalar berilib, birinchilik uchun bor imkoniyatlarni safarbar etayotgan bu o'g'lonlar vatanimizning asl, mart va jasur farzandi ekanini bugun isbotlamoqda. Yakunda raqiblar ustidan g'alaba qozongan qatnashchilarga esdalik sovg'alari taqdim etildi. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi geolog sport majmuasida milliy armiyamiz yoshlar nigohida shiori ostida ko'p kurash harbiy vatanparvarlik musobaqasining viloyat bosqichi tashkil etildi. Sportning arqon tortish turida bilak kuchi sinovdan o'tgan bo'lsa, kamondan o'q otish bellashuvlarida mahorat o'z so'zini aytdi. Avtomat kalashnikovni noto'liq qismlarga yoyish va yig'ish shartida yoshlarning epchil harakatlarini kuzatib, qurol bilan muomala qilishda anchayin mustahkam ko'nikmaga ega ekanliklarini sezish mumkin. Harbiy estafeta shartida barcha ishtirokchilarning tezlik, kuch, mahorat va matonatlari kompleks sinovdan o'tdi desak xato bo'lmaydi. Yakuniy natijalar sarhisobidan so'ng taqdirlash marosimiga navbat berildi. 3-o'rinni Ko'kdala tumani yoshlari jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, Mirishkor tumani yoshlari 2-o'rinni band etishdi. Faxrli 1-o'rin G'uzor tumani yoshlariga nasib etdi. Armiya, jasorat, matonat va bilim maskani. Bu fikrlar Qurolli kuchlar akademiyasida o'tkazilgan yosh harbiylar forumida ham alohida ta'kidlandi. Chindan ham bugun milliy armiyamiz yoshlar uchun hayot maktabi vazifasini o'tash barobarida ularning iqtidor va qobiliyatlarini ham namoyon etish, aniq rejalar asosida odimlashlarida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Dastlab tadbir ishtirokchilari orkestr sadolari ostida kutib olindi. Yosh harbiy xizmatchilarining sohaga oid innovatsion g'oya va ishlanmalari hamda yosh harbiy yozuvchi va shoirlarning qalamiga mansub kitoblar ko'rgazmasi yig'ilganlarni befarq qoldirmadi. Bu loyihamizga aqlli quloq soqlash xonasi deb nom berganmiz. Buning noyobligi shundaki, bunda har bitta qo'yilgan qurol uchun alohida barmoq izlari qo'yilgan. Undan tashqari har bitta odam uchun alohida kodlar ham qo'yilgan. Vaqt 3 barobar qisqaryapti. Bunga QR kod qo'yib, mana osongina 23 yosh bo'lishiga qaramasdan ko'plab kitoblar muallifiga aylangan Ibrohim Mamajonov bizning e'tiborimizni tortdi. Uning yozgan asarlari hozirda butun dunyo yuzini ko'rmoqda. U yozgan adabiyotlar ko'plab chet tillarga tarjima qilingan holda kitobxonlar qo'lidan tushmay kelmoqda. Ushbu forumda o'zimni ilmiy to'plam bilan ishtirok etyapman. Hozirgi kunda 40 dan ziyod ilmiy maqola hamda 3 ta kitob muallifiman. Birinchi kitobim Amir Temur qo'shlarida qurol, yarog' va anjam aslaha ta'minoti. Amir Temurning harbiy san'ati, harbiy strategiyasi va taktikasini hozirgi kunda keng o'rganildi. Va mana shu qo'shiniga ushbu kitobda qurol-yarog' va anjom masalalarini qanday qilib yetkazib bergani, qurol-yarog'larda qayerda ishlab chiqarilgani alohida to'xtalib, keng qamrovli yoritib berilgan. Ikkinchi kitobim Amir Temur qo'shlaridan moddiy ta'minot. Ushbu kitobda Amir Temur 100 mingdan ortiq qo'shiniga qanday qilib har qanday ta'minot amalga oshirilgan yoritiladi. Jangovar ta'minot, moddiy ta'minot, moliyaviy ta'minot, barcha ta'minot turlarini o'z ichiga qamrab oladi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.
Forumda Mudofaa vazirligi barcha harbiy qism va muassasalardagi yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti yetakchilari, xalqaro sport musobaqalarida chempionlikni qo'lga kiritgan sportchilar, yosh harbiy xizmatchilar hamda kursantlar va talabalar ishtirok etishdi. Qolaversa, vazirlik tasarrufidagi barcha okrug va qo'mondonliklar ham onlayn tarzda forumdagi jarayonlarda bevosita ishtirok etishdi. Tadbir davomida Mudofaa vazirligi harbiy qism va boshlang'ich tashkilotlar tomonidan 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi hisoboti tinglandi. Mudofaa vazirligi qo'shinlarida 2023 yilda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish yuzasidan tayyorlangan videoroliklar namoyish etildi. Ushbu forum shunisi bilan farq qildiki, forumda ishtirok etgan barcha 14 ta hududdan video selektor tarzida o'tkazildi. 2023 yilda qilingan ishlar atroflicha ko'rib chiqildi hamda 2024 yilda qilinish kerak bo'lgan rejalar, vazifalar belgilab olindi. Ochiq va samimiy muloqot tarzida o'tgan forumda ishtirok etgan yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob olishdi hamda o'zlarining fikr va g'oyalarini ilgari surishdi. 10 mingdan ortiq yosh harbiy xizmatchilarni jamlagan tadbir ko'tarinki ruhda yakuniga yetdi. Tadbir so'ngida qurolli kuchlar ashula va raqs ansambli ijodkorlari va xalqimiz suygan san'atkorlarning kuy qo'shiqlari ishtirokchilarga a'lo kayfiyat bag'ishladi. Janubi G'arbiy maxsus harbiy okrug boshqaruv apparati katta majlislar zalida yosh harbiy xizmatchilar forumi bo'lib o'tdi. So'z olganlar bugun yurtimizda yoshlar uchun yaratib berilayotgan imtiyoz va imkoniyatlar haqida to'xtalib, bularning barchasidan unumli foydalanish lozimligini alohida ta'kidladilar. Okrug tasarrufidagi harbiy qism va muassasalar, shuningdek, barcha kuch tuzilmalarida faoliyat yuritib kelayotgan Yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkilot yetakchilari, muddatli harbiy xizmatchilar, yoshlar va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etgan tadbirda o'tgan yil davomida yuqori natijalarga erishgan soha mutaxassislari okrug qo'mondonligi tomonidan tantanali taqdirlandilar. Tadbir davomi harbiy orkestr hamda ijodkor yoshlar ijrosidagi kuy qo'shiqlarga ulanib ketdi. Eng ilg'or yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti nominatsiyasida birinchi o'rinni qo'lga kiritganimni bugun e'tirof etishdi. Ishonch va e'tirof bizga juda ham katta g'urur va motivatsiya beradi. Men o'z oldimga qo'ygan vazifalarni sidqidildan bajaraman. Xuddi shunday forum Farg'ona shahridagi Sharqiy harbiy okrug Ma'naviyat va ma'rifat markazida ham tashkil etildi. Aytish kerakki, bu kabi tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad qurolli kuchlar tizimida yoshlarga oid davlat siyosati samaradorligini oshirish, harbiy qism va muassasalardagi yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, mamlakatimizda yoshlarga yaratib berilayotgan shart-sharoitlardan samarali foydalanishga ko'maklashish hisoblanadi. Men yoshligimdan harbiy xizmatga qiziqqanligim tufayli shu sharafli kasbni tanladim. Yoshlarga yaratib berilayotgan keng imkoniyatlar zamonida yashayapmiz. 3 kungacha 20 dan ortiq harbiy ishlanmalar ustida ishlab bordim. Masofadan turib dronlarni o'z hududiga kirishini taqiqlovchi elektromagnitli qurollar ustida ishlar olib boryapmiz. Birinchi o'rinda armiyaning kuch-qudrati, qurol-yarog', texnologiyani rivojlanganligi va professional armiyaga bog'liq. Harbiy sohada nima uchun biz orqada bo'lishimiz kerak degan savollarni oldimga ko'proq maqsad qo'yaman. Biz shularni amalga oshirsakgina kelajakdagi niyatlarimiz albatta amalga oshadi. Tinchlik bebaho ne'mat. Uni asrash va avaylash aslida har bir fuqaroning burchidir. Toshkent harbiy okrugidagi azamatlar ham shundan kelib chiqib, har doim mashg'ulotlarda faol. Ular o'quvlarda jang olib borishning zamonaviy uslublarini amalda qo'llash orqali o'z mahoratlarini oshiradi. Har qanday o'quv mashg'ulotlari avvalo yurt o'g'lonlarining jangovar tayyorgarligini yuksaltirishga, ko'nikmalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Toshkent harbiy okrugida ana shuning uchun ham shaxsiy tarkib bilan doimiy tarzda o'quvlar tashkil etiladi. Navbatdagi mashg'ulot vazifalarini bajarishda harbiy xizmatchilar uchun atrofni qoplagan qor, tobora tushib borayotgan harorat ham qiyinchiliklar tug'dira olmadi. Chunki bu azamatlar mashaqqatli mashg'ulotlarda har tomonlama toblangan, mahorati ham, ko'nikmasi ham mustahkam. Optik mo'ljalga olish masofasi orqali komandir u shaxsiy tarkibga har tomonlama namuna bo'lishi kerak. Jangovar shayligi, jismoniy imkoniyatlari va kasbiy bilimini oshirib kelgan bo'lsa, qo'l ostidagi harbiy xizmatchilar u bilan bir safda turib, qo'yilgan vazifalarni kutilganidek ado etadi. O'quvlarda ham guruh yetakchilarining bu boradagi ko'nikmalarini mustahkamlashga e'tibor qaratildi. Birgalikda taktik harakatlarni amalga oshirish, shartli dushman hududiga sezdirmay kirib borish va hujumni tashkil etish, xullas bir-biridan murakkab va qiyin vazifalar bajarildi.
Albatta jang maydonida yuzaga keladigan nostandart vaziyatlarda qabul qilingan qarorning qay darajada oqilona bo'lishi ko'p jihatdan iroda mustahkamligi bilan bog'liq. O'quv mashqlar davomida harbiy xizmatchilar dunyo va mintaqada kuzatilayotgan harbiy siyosiy vaziyat, qurolli to'qnashuvlarning qiyosiy tahlilidan kelib chiqib, vazifani ado etishning eng samarali usullarini, ko'nikmalarni mustahkamlashda qo'l keladigan uslublarni amaliy tarzda ko'rib chiqdi. Muhimi azmi shijoatli, o'ziga ishongan va eng asosiysi vatan tinchligini hamisha asrashni muqaddas burchi va vazifasi deb bilgan sher yuraklar noqulay ob-havo bo'ladimi, kutilmagan vaziyat bo'ladimi qo'yilgan har qanday topshiriqni bajarishga qodir ekanini yana bir bor amalda isbotladi. Toshkentdagi Moderna klinikasida gemoroy kasalligining davosini toping. Toshkentdagi anorektal xastalik markazi intellektual kichik invaziv texnologiyalar orqali zamonaviy tekshiruvlar asosida sizdagi muammolarni tez, qonsiz, og'irsiz va bir marotabalik davolaydi. Moderna klinikasi. Harbiy xizmatchi haqiqatan ham har qanday sharoitda qo'yilgan topshiriqni bajarish ko'nikmasiga ega bo'lishi shart. Chunki zamon talabi shunday. Shuning uchun ham azamatlar kunni tunga ulab, nostandart vaziyatlarda ham kasbiy bilimlarini doimo oshirib, malakalarini yanada mustahkamlab kelmoqda. Hozirgi lavhamiz ham o'g'lonlar ishtirokidagi o'quvlardan tayyorlandi. Ob-havoning injiqliklarini sabot bilan yengib kelayotgan harbiy xizmatchilar har qanday vaziyatda ham yurt tinchligini, sarhadlarimiz daxlsizligini, xalqimiz osoyishtaligini mustahkam qo'rg'ondagi himoyalash, kasbiy malaka va mahoratni yuksaltirish, jangovar tayyorgarligini oshirishni bir zumga ham to'xtatgani yo'q. Nukus garnizoni otliq seksiyalari jangovar xizmat otlari bilan amaliy mashg'ulotlarga shaxtam kirishdi. Erta tongdan harbiy qismning yangi kichik dala o'quv maydonidagi jangovar shaharchalarda yo'nalishlar bo'yicha mashg'ulotlar qizg'in boshlandi. Havo harorati -21 daraja. Biroq ona tabiatimizning bunday injiqligi muddatli harbiy xizmatchilarga to'siq bo'la olmaydi. Maqsad aniq, niyat qat'iy. Rejadagi mashg'ulotlar o'tkazilishi shart. Yurt o'g'lonlari qurollardan foydalanish, birgalikda jang maydonida harakatlanish, taktik va muhandislik tayyorgarligi kabi me'yorlar, shuningdek, jangovar vazifalarni bajarishda bo'linma tarkibida maxsus harakatlarni olib borish, cho'lda razvedka qidiruv tadbirlarini o'tkazish, minalashtirilgan maydondan o'tish hamda boshqa mashqlarni mukammal ado etish orqali mustahkam ko'nikma hosil qilishmoqda. Bir so'z bilan aytganda, harbiy xizmatchilarning kasbiy mahorat va metin irodaga ega ekanligi mana shunday qiyin mashqlarda, murakkab vaziyatlardagi amaliy harakatlarda o'z isbotini topyapti. Albatta, natijalar ham shunga hamohang bo'lmoqda. Ijodiy jamoamiz O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtida bo'lib, har tomonlama toblangan, salohiyatli va ko'nikmasi mustahkam bo'lgan ofitserlarning nazariy va amaliy o'quvlari bilan yaqindan tanishdi. Professor o'qituvchilardan sohaning sir asrorlarini puxta o'rganib kelayotgan kursantlarning qo'lga kiritayotgan natijalari haqiqatan ham ko'zni quvontiradi. Qarshi shahrida joylashgan, o'zida bugungi kunning eng ilg'or yutuqlarini jamlagan O'zbekiston Oliy harbiy aviatsiya bilim yurti. Mazkur ta'lim maskani qurolli kuchlarimiz uchun yuqori malakali aviatsiya mutaxassislarini tayyorlash, mamlakatimiz xavfsizlik va mudofaa salohiyatini mustahkamlashga qaratilgan harbiy tadqiqotlarni o'tkazish va tashkillashtirish, harbiy ta'lim sohasida ilmiy metodik va ta'lim salohiyatini har tomonlama rivojlantirish kabi ustuvor vazifalarni bajaradi. Buning uchun muassasada barcha imkoniyatlar yaratilgan. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari uchun 7 ta yo'nalish bo'yicha mutaxassislar tayyorlaydigan bilim yurtida jami 18 ta kafedra, aviatsiya mutaxassislarining malakasini oshirish va qayta tayyorlash fakulteti faoliyat ko'rsatmoqda. Bilim yurtining o'quv binolari zamonaviy trenajyorlar, uskunalar, axborot texnologiyalari bilan jihozlangan. Bu trenajyor o'sha Fransiya davlatidan olib kelingan bo'lib, H125 vertolyotining trenajyori hisoblanadi. Bunda o'sha dastlabki uchish amaliyotiga ketishdan oldin kursantlarga uchish amaliyoti to'g'risidagi ma'lumotlarni yetkazish, vertolyotda qanday boshqarish, unda qanday uchish to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni shu trenajyor orqali yetkazib boriladi. Bunda ya'ni o'sha vertolyotda havoda muallaq turishi, keyin aerodrom zonalarida aylanib kelib parvozlarni amalga oshirish to'g'risidagi barcha ko'nikmalar yetkaziladi.
Hozir ayni jarayonlarda qanaqa vazifa yuklatilgan? Hozirgi bu trenajyorimizda biz maxsus ajratilgan zonada bajariladigan amaliy turuklar mavjud. O'sha turuklarni bajarib turib, aerodrom zonasiga qaytib kelish vazifasi yuklatilgan. Haqiqatda jarayonlarni kuzatish qiziqarli, real sharoitlarga, real vaziyatlarga yaqinlashtirilgan holda. Bu albatta kursantlarimizni bilim va ko'nikmalarini oshirish uchun parvoz oldi mashg'ulotlarida juda ham asqotadi. Axborot resurs markazi 4 mutaxassislik yo'nalishlari bo'yicha o'quv laboratoriyalari aviatsiya mutaxassislarining professionallik darajasini oshirishga xizmat qilmoqda. Bularning barchasi kursantlarga harbiy havo kemalarini boshqarish va ularga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha mashg'ulotlar olib borish imkonini bermoqda. Bilim yurtimiz 2009-yil prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan yangitdan jahon standartlariga mos holda yangi bilim yurti barpo etildi va bilim yurtimizga shu O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurti nomi berildi. Bilim yurtimizda o'qish jarayonlari juda a'lo darajada, malakali professor, o'qituvchi, ofitserlarimiz bizga o'z yo'nalishimiz bo'yicha bilim va ko'nikmalar berishadi. Uzoq, uyg'on, yig'in. Bilim yurtida bo'lajak uchuvchilar amaliyot o'tashi uchun ham sharoitlar mavjud. Xonobod aerodromida kursantlarning navbatdagi amaliy mashg'ulotlarga guvoh bo'lmoqdasiz. Ta'kidlash joizki, harbiy uchuvchilar parashyut bilan amaliy sakrash ko'nikmasini puxta o'zlashtirishi lozim. Zero mazkur jarayon kishidan katta kuch va matonat talab etadi. Parashyut bilan amaliy sakrash uchuvchilar o'zlashtirishi lozim bo'lgan muhim jihatlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham bo'lajak uchuvchilar kursantlik davridan boshlab parashyut bilan amaliy sakrash bo'yicha yillik me'yorlarni topshirishadi. Bu har safar bizga adrenalin, o'zgacha kuch, shijoat bag'ishlaydi. Asosan zavqlanish bo'ladi. Havoda bo'lgan harakatni his qilasiz. O'g'lonlar o'tgan vaqt davomida egallagan bilimlari asosida parashyut bilan amaliy sakrab, topshiriqni ado etishdi. Mazkur o'quvlar davomida kursantlar axloqiy ruhiy tayyorgarligi va jangovar shaylikni sinovdan o'tkazish barobarida tajriba va mahoratlarini yanada oshirishdi. Taraqqiyot yo'lida tadqiqot. Bu qurolli kuchlar harbiy meros va zamonaviy tadqiqotlar instituti faoliyatining asosiy prinsiplaridan biri. Bugungi kunda mazkur muassasa harbiy ilmiy ishlar, nazariy tadqiqot va amaliy ishlanmalarni qo'shinlar kundalik faoliyatiga integratsiya qilish bo'yicha kompleks tavsiyalar berish hamda ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish kabi muhim vazifalarni bajarmoqda. Temur Malik Hamidov lavhasi shu haqda. Mamlakatimizda harbiy ilm-fanning istiqbolli yo'nalishlarini rivojlantirish, milliy harbiy san'atimiz bo'yicha tizimli fundamental hamda amaliy tadqiqotlar olib borish maqsadlarida tashkil etilgan O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari harbiy meros va zamonaviy tadqiqotlar instituti faoliyati bilan bugun yaqindan tanishamiz. Harbiy sohada xalqaro, mintaqaviy va milliy xavfsizlikka nisbatan zamonaviy xavf va tahdidlarni o'rganish, milliy qurolli kuchlarimiz va harbiy san'atni rivojlantirishning asosiy yo'nalishlarini tahlil qilish kabi vazifalarni bajarib kelayotgan mazkur muassasa faoliyatiga 2021-yil davlatimiz rahbarining qaroriga ko'ra asos solingan. Hozirgi kunda markaz o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga birma-bir erishib kelmoqda. Shu narsani ta'kidlab o'tish kerakki, bizning institutimizda doktorlar, falsafa doktorlari, professor, dotsentlar ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar o'z faoliyatini olib bormoqda. Ushbu katta tajribalardan kelib chiqqan holda bizning o'tkazilayotgan tadqiqotlar tegishli sifatga ega hamda qurolli kuchlarimizni rivojlantirishiga katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, institutda xorijiy davlatlarning tajribalarini o'rganish va ular bilan hamkorlikda izlanishlar olib borish ham tizimli yo'lga qo'yilgan. O'ylaymizki, ushbu hamkorlik birinchi navbatda bizni o'tkazayotgan ilmiy tadqiqotlarimizda ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bevosita biz mana shu xorij hamkorlar bilan o'tkazilayotgan ishlarda ularni tajribasi, ularni manbalari, ularni
Mana shu yo'nalishdagi olib borayotgan ilmiy tadqiqotlarni natijalari bilan tanishib, o'rganib, ularni ham bizi faoliyatimizda qo'llaymiz. Hozirgi kunda muassasada ilmiy faoliyat olib borayotgan har bir ofitser, serjant va qurolli kuchlar xizmatchilari tomonidan buyuk sarkardalarimizning jangovar taktikasi, harbiy yurishlari bo'yicha tadqiqotlar olib borilib, bu yo'nalishlarda sezilarli natijalarga erishilgan. Birgina 2023 yil davomida markazimiz ilmiy xodimlari tomonidan harbiy ta'lim muassasalari tinglovchilari uchun milliy harbiy merosni o'rganish dasturi ishlab chiqildi. Shuningdek, buyuk sarkardalar Zahiriddin Muhammad Bobur, Amur Timur va Jaloliddin Manguberdining sarkardalik faoliyatiga bag'ishlangan risolalar ishlab chiqildi va ular O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tasarrufidagi harbiy qism va muassasalarga o'quv adabiyoti sifatida yuborildi. Tariximizda erishgan zafarlar bilan maqtansa arzigulik sarkardalarimiz bo'lgani hech kimga sir emas. Ular tuzgan qudratli armiyani har tomonlama o'rganish esa qurolli kuchlarimizni yanada takomillashtirishga yordam beradi. Harbiy meros va zamonaviy tadqiqotlar instituti ham ayni shu maqsadlarga xizmat qilmoqda. Men ofitserman. Mamlakatimizda harbiy sohani yuksaltirish, uning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, harbiy xizmatchilarning jismoniy ma'naviy intellektual tayyorgarligini oshirish, ijtimoiy himoyasini kuchaytirish bo'yicha ulkan ishlar olib borilmoqda. Zero, milliy armiyamiz salohiyatini har tomonlama mustahkamlashda, bu ishlarni yanada rivojlantirish vatanimizning xavfsizligi va barqarorligini ta'minlashning eng muhim sharti va kafolatidir. Yangi O'zbekiston uchun sadoqat bilan xizmat qilaman. Armiya va xalq yakdildir. Bu ortda qolgan hafta davomida Mudofaa vazirligi tizimida amalga oshirilgan qator tadbirlar va muhim voqea hodisalarda ham o'z aksini topdi. Demak, navbat xabarlar sahifasiga. Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning rivojlanish istiqbollari mavzusidagi respublika ilmiy uslubiy anjuman bo'lib o'tdi. Unda mamlakatimizdagi oliy ta'lim muassasalarining malakali mutaxassislari ishtirok etdi. Tadbirda mintaqada xavfsizlik va barqarorlikni mustahkamlash, ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy hamkorlik, ekologik va boshqa ko'rinishdagi global muammolarga yechim topish, hal etish borasida O'zbekistonning tutgan o'rni muhim ekanligi ta'kidlandi. Bu tadbir davomida bildirilgan fikrlar, bildirilgan ma'lumotlar kelgusida ofitser va kursantlarimiz uchun o'quv mashg'ulotlarini yanada sifatli o'tkazishga va o'zlarining siyosiy bilimlarini oshirishga, shuningdek mintaqamizda va dunyoda bo'layotgan voqealarga O'zbekistonning milliy manfaatlaridan kelib chiqib baho berish, ularni tahlil qilish va xulosalarini chiqarish imkoniyatini beradi. Biz zo'ravonlikka qarshimiz. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qismlarning birida o'tkazilgan tadbir ana shunday nomlandi. Tadbirda ta'kidlanganidek, mamlakatimizda xotin-qizlarning rolini oshirish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga yo'naltirish, umuman bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish borasida ko'plab amaliy ishlar olib borilmoqda. Shu kuni harbiy xizmatchilarning oila a'zolari uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik ham tashkil etildi. Mudofaa vazirligi harbiy orkestri xizmati boshlig'i, bosh harbiy dirijori podpolkovnik Baxtiyor Saidjonov iste'foga kuzatildi. Ta'kidlash joizki, Baxtiyor Saidjonov qurolli kuchlarimiz tarkibida uzoq yillar davomida samarali mehnat qildi. Bayram tantanalari, davlat va jamoat tadbirlari u tomonidan ijro etilgan kuylar bilan yanada ko'tarinki ruh, xush kayfiyatda o'tdi. Shuningdek, podpolkovnik Saidjonovga birinchi darajali namunali xizmatlari uchun ko'krak nishoni hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Poytaxtimizdagi Humo Arena muz saroyi xokkey bo'yicha O'zbekiston chempionatining 2023-2024 yilgi mavsumining ilk bahsiga mezbonlik qildi. Tantanali ochilish marosimidan so'ng navbat o'yinga berildi. Unda Mudofaa vazirligining sport klubi o'tgan mavsum chempion Phoenix xokkey klubiga qarshi bahs olib bordi. Qizg'in va shiddatli kechgan bellashuvda har ikki jamoa g'oliblik uchun chin ma'noda jang olib borishdi. O'yin teng kurashlar ostida kechgan bo'lsa ham yakunda 11-6 hisobida Mudofaa vazirligi sport klubi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Kuchli harbiy xizmatchi bo'lish har bir yigitning orzusidir. Desantchi bu parashutdan sakrab moviy beret kiyib olgan harbiy xizmatchigina emas, balki kuchli tayyorgarlikka ega, har qanday vaziyatda ham o'z yurti shanini himoya qilishga tayyor bo'lgan harbiy xizmatchidir. Osmonda bo'lsam ham, yerda bo'lsam ham, shu zamin tinchligi yo'lida bor bilimim, tajribam
va shijoatimni safarbar etaman. Vatan himoyasi yo'lidagi jasorat hech qachon unutilmaydi. Vujudida qahramonlar yashagan onalar timsoli ham, vatan qalqonlarini voyaga yetkazgan mahalla maktab esa o'z qahramonlari bilan har qancha faxrlansa haqli. Zero tinchligimiz uchun o'z jonidan kechgan o'g'lonlarimiz nomi hamisha barhayotdir. Ozod va obod zaminda erkinlik va farovonlik hukm suradi. Jamiyat yuksaladi. Mamlakat taraqqiy etadi. Yurtimizda bugungi xavfsizlik va barqarorlik, osuda hayotni qurishda oliy janob va mehnatkash xalqimizning mashaqqatlari yotibdi. Afsuski, mustaqillik davrimizda ona vatanimiz hurligiga qarshi qaratilgan tahdidlar ham ro'y bergan. Bundan 23 yil avval Surxondaryo viloyatining Sariosiyo va Uzun tumanlarida ro'y bergan mudhish voqealar hali hanuz yodimizda. O'shanda bir guruh jangarilar O'zbekiston chegarasini buzib kirgan edi. Qonli to'qnashuvlarda yurtimizning bir qancha dovyurak yigitlari qahramonlarcha halok bo'ldi. Sarhadlarimiz daxlsizligi uchun aziz jonini qurbon qilgan mart o'g'lonlar orasida serjant qahramon Madaliyev ham bor edi. O'zbekning haqiqiy mart va jasur o'g'loni. O'z nomi bilan qahramon So'lim vodiyining Farg'ona viloyati, Quvasoy shahri Sufon qishlog'ida tavallud topgan. Qahramon yoshlikdan halol, to'g'ri so'z va jasur bo'lib ulg'aydi. Yurtdoshlarimiz uchun uning umr yo'li ibrat, yuksak insoniy fazilatlari haqiqiy namunadir. Hayotda samimiy, mehribon, eng asosiysi mart insoniyatlar. Suhrob aytgan qadisi bukmang, bilasmi siz qanaqa insonni ayolasiz? To'qnashuvlarda bitta qo'llarida avtomat dedi, bitta qo'llarida yarador insonni nechtasini panaga olganlar. Siz o'shanday insonni ayolasiz deb aytib berishdi. Haqiqatda qancham chog'dan bu narsani qila olmasa kerak. Nechta insonni hayotni saqlab qolgani, o'sha narsaga qo'rqmasdan kirganliklari men uchun, qolaversa farzandlarim uchun namuna. Mamlakatimiz milliy xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash, harbiy burchini ado etish vaqtida ko'rsatgan martlik va jasorati uchun Qahramon Madaliyev jasorat medali bilan mukofotlangan. Prezidentimizni chiqargan farmonlari bo'yicha ikkala farzandim ham grant asosida oliy ta'limda o'qishdi. Birinchi farzandim Farg'ona davlat universitetining biologiya fakultetiga o'qishni bitirib, hozirgi kunda shu otasi tahsil olgan maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayaptilar. Ularda jasoratini ko'rib, shunday insonni qonimanda o'qiyotganimdan faxrlanib ketaman to'g'risi. Men otam qahramon bo'lgan. Vatanga qo'ygan mehr, ona zotingizni qanday yaxshi ko'rsangiz, albatta vatanga bo'lgan muhabbatdan o'zgacha bo'lar ekan. Bu muhabbatni his qilgan, qalbda anglagan inson bu men otam hisoblanadi. Kichkina qizim Andijon davlat tibbiyot institutida 5-chi bosqich talabasi. Bu qizim otasining ishini, orzularini, armonlarini amalga oshiraman deb otasini izdan bormoqchi. Har bitta inson borki, bolam ilmli bo'lsin, bilimli bo'lsin, oliy ma'lumotli bo'lsin, elni xizmatini qilsin deydi. Albatta shu narsalarga ham shu davlatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan berilgan imtiyozlar orqali hozir men shu narsalarga erishib turibman. Bulardan xursand bo'laman, o'zimni bir baxtli ona deb bilaman. Quvasoy shahrida joylashgan 16-chi umumta'lim maktabiga tashrif buyurar ekansiz, Qahramon Madaliyevning buyustiga ko'zingiz tushadi. Qahramon o'z nomi bilan qahramon, chunki u fidokor inson hisoblanadi. Maktabimizning namunali o'quvchilaridan biri edi. Ilg'or, a'lochi, namunali o'quvchi hisoblanardi. U juda ham hurmatga sazovor inson bo'lgan. Qahramonjon Madaliyevda mardligi, jasorati bugungi kunda o'quvchilarimizga g'ayrat, kuch, quvvat beryapti. Har kunga o'tkazilayotgan tadbirlarimiz asosan o'sha mana shu hovlimizda Qahramonjon Madaliyev shu buyustini oldi o'tkaziladi. Vatan himoyasi yo'lidagi jasorat hech qachon unutilmaydi. Qahramonlarning nomi hamisha barhayot. Zero Qahramon Madaliyevdek vatan qalqonlarini voyaga yetkazgan mahalla maktablarda har tomonlama yetuk, bilimli, mart va jasur yoshlar ulg'ayaveradi. Mashaqqatli harbiy kasbni tanlagan odam ichida men vatan himoyachisiman, vatanni himoya qilyapman degan jo'shqin tuyg'u bilan keladi. Har
harbiy xizmatchi nazariy amaliy mashg'ulotlarda har doim o'zini chiniqtirib, o'ziga refleks darajasiga olib kelish kerak. Shunday uyg'onganda ham o'sha mashg'ulni bajara oladigan darajada bo'lish kerak. Har kuni masalan ertalab shu xizmatga chiqayotganda bir faxr bilan chiqamanki, O'zbekiston davlatida tug'ilganimdan faxrlanaman. Vatan qalqoni bo'lish va shu mustahkam o'g'loni bo'lishga harakat qilaman. Milliy manfaatlarimiz, tinchligimiz va osoyishtaligimiz himoyachilari bo'lgan harbiy xizmatchilar o'z ustida doimo ishlab, kasbiy tayyorgarliklarni oshirib kelmoqda. Ular hayoti va xizmat faoliyatiga oid yangiliklar hozircha shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting va unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Omon bo'ling.